Jaloliddin Ahmadaliyevdan Nasiba Abdullayevagacha o'zbek shou biznesida to'ylardagi bir ro narxi eng qimmat xonanda kim? Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatib boruvchilari, xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, video kengroq tarqalishi uchun bir dona like bosishni unutmang. O'zbeklar orzu-havasli millat. O'zbekning tug'ilgan kuni, to'yi umuman olganda har qanday xursandchilik kuni san'atkorlarsiz o'tmaydi. Xo'sh, to'ylardagi sevimli san'atkoringizni taklif qilish muxlislarga qanchaga tushadi? Hozir shu haqida sizga ma'lumot beramiz. O'zbekiston xalq artisti Nasiba Abdullayeva Toshkent to'ylarida bir ro xizmat qilish narxi 1500 deb belgilangan. Xonanda Bahrom Nazarov 500 dollar evaziga to'yingizda shov qo'shiqlari bilan qizdirib beradi. Xonanda Farhod Saidov 1200 dollar evaziga Toshkent to'ylarida eng hit qo'shiqlari bilan xizmatda bo'ladi. Mavluda Asalxo'jayevaning poytaxt to'ylarida bir ro xizmat narxi 600 dollar qilib belgilangan. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tohir Sodiqovni to'yingizga chaqirmoqchi bo'lsangiz, 2000 dollarni tayyorlab qo'yavering. DJ Pilgrim oilangizni xursandchilik kunida xizmat qilish uchun unga 3000 dollar berish kerak bo'ladi. O'zbek shou biznesining hitmakeri Hamdam Sobirov poytaxtdagi to'ylarga 700 dollar evaziga boradi. O'zbekiston madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovning kuyovi xushovoz xonanda Yorqin Xo'ja Umarovning bir ro narxi 500 dollar. O'zbekiston xalq artisti Gulsanam Mamazoitova 600 dollar evaziga to'yingizga tashrif buyuradi. Xonanda Lola Yo'ldoshmaning poytaxtdagi to'ylarda 4-5 ta qo'shiqni ijro etishi 1100 dollarga tushadi. Ozoda Nursaidova poytaxt to'ylardagi bir ro xizmatini 1200 dollarga baholaydi. Agar to'yingizga Jahongir Fozilxonovni chaqirmoqchi bo'lsangiz, 600 dollarni tayyorlab qo'yavering. Fozilxonovning adashi Jahongir Otajonovning bir ro xizmat narxi unikidan ancha qimmat. Xonandaning jonli ijrodagi 4-5 ta qo'shig'ini tinglash bahosi 3000 dollar. Professional ta'lim olmaganiga qaramay, ketma-ket hit qo'shiqlarni muxlislar e'tiboriga havola etadigan xonanda Jaloliddin Ahmadaliyevni to'yga chaqirmoqchi bo'lsangiz, 3000 dollar tayyorlab qo'yishga to'g'ri keladi. Xonanda Ziyoda poytaxt to'ylarda 500-550 dollarga borib beradi. Nilufar Usmonovaning muxlislari uni 600 dollarga to'yga chaqirishlari mumkin. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon G'animani bir ro xizmati 800 dollar deb baholangan. Xonanda Munisa Rizayeva 1200 dollar evaziga to'yingizda davran shoh qo'shiqlar bilan qizdirib beradi. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning poytaxt to'ylarida bir ro xizmat qilish uchun unga 2000 dollar to'lash kerak bo'ladi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sevara Nazarxon to'yga borib 4-5 ta qo'shiqni aytib berish 3000 dollarga baholanadi. Ulug'bek Rahmatullayev 600 dollar evaziga to'yingizga kelib, o'zining sara qo'shiqlarini kuylab beradi. To'yingizga Shohruxxon kelishini istasangiz, 700 dollarni tayyorlab qo'yavering. O'zbekiston xalq artisti Farruh Zokirov kelib qo'shig'i bilan to'yni ochib berib, yana bir necha hit qo'shiqlarni kuylab berish narxi 2000 dollar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rashid Xaliqov Toshkent to'ylariga 1000 dollar evaziga tashrif buyuradi. Ushbu san'atkorlarni to'yingizga chaqirmoqchi bo'lsangiz, shunga qarab pulni tayyorlab qo'yavering. Azizlar, kanalimizdan uzoqlashmang. Yulduzlar hayotini yoritib boramiz. Videoga like bosib, kommentariyada o'z izohingizni yozib qoldiring. Biz siz uchun rolik tayyorlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.